TikTokdan like yig'ish uchun poyezdni tagiga yotgan ahmoq ertaga uzr so'rab yig'lab chiqishi ham mumkin. Madridda rekord darajada qor yog'di. Aeroport, temir yo'llar va avtomobil yo'llari falaj bo'ldi. Kamida 3 qurbon ma'lum. Bu yarim asrdagi eng dahshatli bo'ron bo'ldi. Jizzaxda chiqariladigan avtomobillar modeli ma'lum bo'ldi. Jizzaxda Xitoyning yirik Dongfeng va Changan avtomobil ishlab chiqaruvchi kompaniyalari bilan hamkorlikda Crossover Dongfeng va New Star Truck avtomobillarini ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish rejalashtirilmoqda. Jizzax shahar hokimligi axborot xizmatining ma'lum qilishicha, loyiha quvvati yiliga 27 ming dona avtomobil ishlab chiqarilishi kutilmoqda. Loyiha 16.2 million dollarga baholangan bo'lib, shundan 10.5 million dollari to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya va kreditlar, 5.6 million dollar o'z mablag'lari tashkil etadi. Loyiha Jizzax erkin iqtisodiy zonasi hududida amalga oshirilishi hamda zavodda 3 xil turdagi krossoverlar, 2 xil turdagi yengil yuk tashuvchi va mikroavtobuslar ishlab chiqarilishi ko'zda tutilgan. Ayni paytda zavod hududida qurilish ishlari boshlab yuborilgan. Bolalarga namoz va Qur'on o'qishni o'rgatadigan qo'g'irchoq yaratildi. Dog'istonlik musulmon ayol Maryam Sharip va g'ayrioddiy qo'g'irchoq kashf qildi. Uni musulmon deb nomladi. Bu haqda O'zbekiston musulmonlari idorasi xalqaro aloqalar bo'limi xabar berdi. U noyob qobiliyatli bo'lib, kichkina do'stiga ismini aytib murojaat qiladi. Qur'on suralarini o'qiydi, Allohning go'zal ismlarini aytadi va 5 vaqt namozni o'rgatadi. Kashfiyot uchun bu qo'g'irchoqlar farzandiga ibodat qilish yo Qur'on oyatlarini to'g'ri talaffuz qilish ishni o'rgatolmaydigan onalarga yordamchi bo'lishini ma'lum qildi. Hozirda har oy 100 tadan 150 tagacha qo'g'irchoq ishlab chiqarilayotgani, keyinroq 500 taga yetkazish reja qilinganini aytilgan. Maryam Sharipova avvalo qo'g'irchoqlar orqali o'z qizaloqlarim qalbiga an'anaviy xalq kiyimlariga bo'lgan muhabbatni singdirmoqchi edim. Hozir ishlar yaxshi ketmoqda. Qo'g'irchoqlar anchadan buyon Yevropa, AQSh va Avstraliyada sotilmoqda. Kelgusida Shimoliy Kavkazning barcha tillarida gaplashadigan qo'g'irchoqlarni ishlab chiqarishni rejalashtirganmiz, deydi u. Qashqadaryo hududiy elektr tarmoqlari korxonasi rahbari yangi yilni svetsiz kutib olgan kosonliklardan uzr so'radi. Qashqadaryo hududiy elektr tarmoqlari korxonasi rahbari Anvar Muzapov 2021 yilni sham yorug'ida kutib olgan kosonliklardan uzr so'radi. Bu haqda korxona mas'ullari tomonidan ma'lum qilingan. Ma'lum bo'lishicha Qashqadaryo hududiy elektr tarmoqlari korxonasi rahbariyati 2021 yil 9 yanvar kuni viloyatdagi jurnalist va blogerlar uchun press-tur tashkil qilgan. Press-turda jurnalist va blogerlar elektr energiyasining aholiga qay tarzda yetib borishi va yuzaga kelayotgan muammolarning sabablari haqida ma'lumot olgan. Shuningdek, viloyat hududiy elektr tarmoqlari korxonasi ishchilari faoliyati bilan tanishib, elektr energiyasidagi taqchillik sababini o'rgangan. Press-tur so'ngidagi davra suhbatida so'z olgan korxona rahbari Anvar Muzapov, Daryo muxbirining yangi yilni elektr tokisiz kutib olgan kosonliklar uchun kimdir javob berdimi yoki voqea imijimida yopildimi degan savolga javob berar ekan, holat uchun o'zini aybdor sanashini aytib, kosonliklardan uzr so'ragan. 2020 yil 31 dekabr kuni soat 21:14 da o'chgan elektr tokini yangi yil oqshomida qayta yo'qolmadik. Bu esa kosonliklarning yangi yilni svetsiz kutib olishiga olib keldi. Buning uchun kosonliklardan uzr so'raymiz, dedi viloyat hududiy elektr tarmoqlari korxonasi rahbari. Navoiyda Nexia haydovchisi 8 yoshli qizaloqning o'limiga sababchi bo'ldi. Navoiy viloyatining Navbahor tumani hududidan o'tuvchi 4R57 avtomobil yo'lining 29-kilometrida Nexia haydovchisining yo'l harakati xavfsizligi rioya qilmasligi 8 yoshli qizaloqning o'limiga sabab bo'ldi. Bu haqda Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi matbuot guruhi katta inspektori ma'lum qildi. Ta'kidlanishicha, yo'l transport hodisasi 2021 yilning 5-yanvar kuni sodir bo'lgan. Voqea joyiga zudlik bilan yetib kelgan tergov guruhining dastlabki xulosasiga ko'ra, Nurota-Navbahor yo'nalishi bo'ylab harakatlanib kelayotgan Nexia haydovchisi tuman bo'lishiga qaramasdan tezlikni oshirgan va boshqaruvni yo'qotgan. Natijada avtomobil yo'l chetiga chiqib ketib, bir necha bor ag'darilgan. Avtomobilning bir necha
necha bor ag'darilishi sabab mashina salonida bo'lgan 8 yoshli qizaloq turli darajadagi tan jarohati olib, voqea joyida vafot etgan. Navoiy viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tergov bo'limi boshlig'i Nurbek Rahmatovga ko'ra, haydovchi yo'lning holati, ob-havoning namligi va tumanni inobatga olmay, tezlikni oshirgan va oqibatda yo'l transport hodisasini keltirib chiqargan. Shu boisdan ham unga nisbatan Jinoyat kodeksining 266-moddasi 3-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Eslatib o'tamiz, avvalroq Navoiyda o'quvchilarni fan olimpiadasiga olib ketayotgan Nexia avariyaga uchragani va oqibatda bir nafar o'qituvchi va o'quvchi bilan birga vafot etgani haqida xabar qilingandi. Sergeli metro liniyasida poyezd relsdan chiqib ketdimi? Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan Sergeli metro liniyasida poyezd relsdan chiqib ketgani haqidagi xabarlarga izoh berildi. O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati axborot xizmatining xabar berishicha, Facebook ijtimoiy tarmog'ining Potrebitel uz guruhida 9-yanvar kuni Sergeli metro liniyasida poyezdning relsdan chiqib ketgani haqida post qoldirilgan. Aksiyadorlik jamiyati ushbu ma'lumot yolg'on ekanini ma'lum qildi. Ta'kidlanishicha, Toshkent metrosining boshqa yo'nalishlarida bo'lgani kabi Sergeli yo'nalishida ham favqulodda holatlar bo'lmagan. O'zbekistonda 2021-yilda avia va temir yo'l chiptalariga 30% chegirma beriladi. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida 2021-yilning 9-yanvar kuni sport va turizmni sohalarini rivojlantirish bo'yicha 2020-yilda amalga oshirilgan ishlarning tanqidiy tahliliy natijalari hamda 2021-yilgi ustuvor vazifalar mavzusida brifing bo'lib o'tdi. Unda ishtirok etgan Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi raisi Aziz Abduhakimov 2020-yilda 1 million 800 ming nafar mahalliy turistlar safari tashkil etilganini, 2021-yilda buni keskin oshirib 7,5 million nafarga yetkazish rejalashtirilganini aytib o'tdi. Prezident topshirig'iga binoan mahalliy aholining sayohat qilish uchun qulay va arzon transport bilan ta'minlashda avia va temir yo'l chiptalariga 30% chegirma beriladi deya ma'lum qildi Abduhakimov. Bundan tashqari 2021-yilda transport logistikasidagi muammolarni bartaraf etish maqsadida yangi avia va temir yo'l qatnovlari yo'lga qo'yiladi. Andijon va Xivani to'g'ridan-to'g'ri bog'lovchi temir yo'l reysi, Farg'ona va Urganch avia reysi, Qarshidan Urganchga temir yo'l hamda avia reyslar yo'lga qo'yilishi rejalashtirilgan. Ichki turizmni rivojlantirish maqsadida O'zbekiston bo'ylab sayohat qil dasturini jadallashtirish maqsadida yana ko'plab chegirmalar joriy etilishi ma'lum qilindi. Avvalroq O'zbekiston Airways mahalliy reyslar uchun yangi yil bayramiga hamda O'zbekiston temir yo'llari tomonidan talaba va o'quvchilar uchun 50%lik chegirma e'lon qilgan edi. Dunyoning eng badavlat odami barcha mulklarini sotmoqchi. SpaceX va Tesla kompaniyalari asoschisi Elon Musk Marsga ko'chib o'tish uchun barcha mulklarni sotishga qaror qildi. Uning izohlashicha, boshqa sayyoraga shahar qurish katta mablag' talab qiladi. Uning mulklarni sotishga qaror qilishi sabablaridan biri shu. Ikkinchi sabab esa Marsga ko'chib ketish niyati qanchalik qat'iyligini ko'rsatish. Menda moliyaviy nuqtai nazardan kompaniyalar aksiyalaridan boshqa hech qanday qimmatbaho narsa qolmaydi. Ishtig'iz ekan, yaxshisi fabrikada yoki ofisda uxlayman. Agar bolalar ham bo'lsa, uy kerak bo'ladi. Uyni esa ijaraga olishim mumkin, deydi u. Musk 2020-yil oxirida Marsda mustaqil shahar qurish rejasi haqida e'lon qilgandi. Uning rejasiga ko'ra, odamlar ushbu shaharda ixtiyoriylikka asoslangan tartibga rioya qilgan holda yashaydi. Musk 2050-yilga kelib qizil sayyoraga 1 million kishini ko'chirmoqchi. Yanvar boshlarida Elon Muskning boyligi 185 milliard dollarga yetdi va u Amazon asoschisi Jeff Bezosni ortda qoldirib dunyoning eng boy kishisiga aylandi.